Xitoy sog'liqni saqlash vakillari dushanba kuni bir kun ichida kasallanishlar holati 2048 tani tashkil qilganini hamda 105 kishi koronavirus sabab vafot etganini ma'lum qildilar. 100 kishi Xubey provinsiyasida halok bo'ldi. Yakshanba kuni 1425 kishiga kasalxonadan uyga javob berildi. 628 nafar bemorning ahvoli yaxshilandi. Jami yakshanba oqshomi holatiga ko'ra Xitoyning o'zida 70548 nafar odam koronavirus bilan kasallandi. 1770 kishi vafot etdi. 10844 nafar odam butunlay tuzaldi.